Judayam baxtlisiz, rahmat. Hech kim emas. Ha, zo'rab ketsa, rahmat. Ты что, у меня сыночек проснулся, что ли? Asalim, mani baqalog'im turdi. Bo'pti do'stlar, mani bolacham uxlayotgandi, shu uchun prямой efirga kirib siz bilan gaplashdim. Maza qilib ketdim endi bolamni yoniga. Quchoqlab, o'pib yonida yotaman o'ynab bilan. O'g'lim hozir temperaturasi qotishi uchun ko'proq vaqt farzandim bilan o'tkazyapman. Hammaga kattakon rahmat. Если что, kechroq hali kiraman. Siz esa Instagram storiesiga kirib, storiesda karta raqamlari yozilgan, Sabrinani oyisi manimcha karta raqamini bergan. O'sha karta